Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, kuzatuvchilarimiz. Анжанка so'zlarimiz оптом narxlarda hakamlarga sotildi. Aka, necha pulga oldilaring? Общий komplekt ko'rinishlar bilan 7 million. Komplekt 7 million so'mga olishdi. Bunga nimalari kiradi? 1100 motorlar, xo'p, statorlarimiz, 150 talik kundalarimiz, ko'rishlaring mumkin, 300 tonna suv tashlab berishga mo'ljallangan bo'ladi. O'zini komplektida ключ набор lari ham mavjud bo'ladi, akalar. Ремень larini o'rnatib, ramalarga o'tkazib berdik. Chiroyli holda qilib, olib borib, bemalol o'tatib ishlatsalaring bo'laveradi. Kimga shunaqa suv so'zlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, akalar, pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib заказ berishlaring mumkin. Солярка расход larini eslatib o'tamiz. 8 grammdan 1,5 litrgacha bo'ladi. Нагрузка ga qarab расход lari oshib boraveradi. Mana bunaqa generatorlarimizdan qo'yib beradigan bo'lsak, komplektga, akalar, xo'p, ko'rishlaring mumkin. 30 kilovatli generatorlarimiz bo'ladi. 30 kilovatlisini o'rnatib beradigan bo'lsak, 1400 dollarga, 20 kilovatli variantlaridan o'rnatib beradigan bo'lsak, 1300 dollarga komplekt holatda chiqadi. Xuddi shu holatda kundan o'rniga generatorlarni o'rnatib beramiz. 1300, 1400 dollardan sotilyapti. Motorlarimiz ham komplekt holatda bo'ladi. 1100, 1115 motorlarimizdan do'konimizga yetib kelgan. Generatorlarni ham alohida sotuvda mavjud bor. Xo'p, 1115, 1100 motorlarimizdan ham alohida sotuvda mavjud bo'ladi. Kundalarimizda ham bemalol 200 taligini, 150 taliklarini bemalol do'konimizdan kelib xarid qilsalaring bo'laveradi. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqib заказ beradigan bo'lsalaring, 12 ta viloyat bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud bo'ladi. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Manzilimiz Qo'qon Yangi bozorda joylashgan Zem magazini bo'ladi. Barcha turdagi so'zlarimiz bizda mavjud bo'ladi. Aloqaga chiqib bemalol заказ berishlaring mumkin, akalar.